hayotda bilib bilmay jinoyat ko'chasiga ki kirib qolgan ammo vaqtida xatolarni anglab nojo'ya ishlardan uzoq bo'lish adashmaslik harakatida bo'lganlarni ko'p ko'ramiz achchiq tajribadan xulosa chiqargan bunday insonlar o'zanida sokin oqayotgan daryo kabi tinch hayot kechiradilar lekin shunday toifa insonlar ham uchraydiki ular yillar o'tgan sayin tubanlik botqog'iga battar botib boraveradilar vaqt kelib ortiga qaraganda esa faqatgina zoyi ketgan yoshlik yelga sovurilgan umrni ko'radilar bundaylarga qarab beixtiyor essiz umr deging keladi 11 yilning 22 aprel kuni toshkent shahar olmazor tumani usta olim ko'chasi 68 a uyda yashovchi 1988 yilda tug'ilgan turobov ilhom islom o'g'li o'ziga tegishli davlat raqami 01 u 247 FA bo'lgan oq rangli matiz rusumli avtomashinasida uydan chiqib ketib qaytib kelmagan bu haqda olmazor tumani ichki ishlar bo'limiga xabar berilgan biroq tergov harakatlari davomida bedarak yo'qolgan ilhom trobovni na o'zi na avtomashinasi topiladi onasi halima kantayevani yelib yugurishiyu ohul nolasini hech kim eshitmaydi opa man h m taksichilik qilay deb so'radi mandan ha mayli deb ruxsat berdim adasi invalid edi bitta qo'li bitta oyoqlari ishlamas edi gruppada edilar Yani boquvchim o'sha şey bo'lib qoluvdida endi yani kattasi bo'lgandan keyin mayli deb ruxsat bera qolandim uyga ro'zg'or qilib shunaqa qilib olib kelib turardi to'yla qilamiz manabu uylarni remont qilib chiroyli qilib joylar qilamiz degan niyatlari bor edi bolam bechorani ikki ming o'n birinchi yil yigirma ikkinchi aprel kuni man bitta aylanib kelay ona dedi kechki payt chiqmay qoqo o'g'lim nima qilasan bemahol uyda o'tir desam bitta aylanib kelay unaqa uzoq joyga bormayman dedi ha mayli dedim shu bilan chiqib ketdi o'sha kuni keyin televizor <laughs> yotib ko'rib ko'zim ilinib qolibdi soat o'nlar bo'lib qolibdi sapchib o'rnimdan tursam kelmabdi joyini qaradim yo'q telefon qilsam o'chiq telefonikeyin rovdga telefon qildim shunaqa shunaqa yo'q dedim shu qidirish bo'ldi shahar ham qolmadi hech qayer qolmadi ikki yarim oy qidirdim bolani 2013 ming o'n yilning yettinchi fevral kuni toshkent viloyatining yuqori chirchiq tumani tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi Qora suv kanalida erkak kishining murdasi yotganligi haqida xabar qilishdi zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuzilib voqea joyiga yetib borildi 2013 yil 7 fevral kuni toshkent olmaliq avtoyo'lining <laughs> yuqori chirchiq tuman hududidan o'tuvchi qorasuv kanalida fuqaro sherali Baltaboyevning jasadi qotillik alomatlari bilan topildi mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining 97 moddasi 1-qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borildi tergov harakatlari olib borish jarayonida fuqaro sherali Baltaboyevning o'ziga tegishli bo'lgan nexia rusumli avtomashinasi voqea joyidan olib ketilganligi aniqlandi tergov guruhi qotillik qurboni bo'lgan 1984 yilda tug'ilgan sherali boltaboyevning shaxsiga oid barcha ma'lumotlarni to'plab tergov surishtiruvini boshlab yubordi toshkent shahrida kirakashlik bilan shug'ullangan marhum sherali boltaboyevga tegishli nexia 1 rusumli davlat raqami 10 n 560 GA bo'lgan avtomashinasini qidirib topish uchun barcha zarur chora tadbirlarni ko'rdi o'nlab yuzlab guvohlar so'rab surishtirildi sudga oid ko'plab ekspertizalar tayinlandi biroq tergov harakatlari harchan o'tkazilmasin kerakli natijaga erishilmadi qotillik jinoyati ochilmasdan qolib ketaverdi o'g'lim 13 yil 5 fevral kuni uyga kelmadi kutdik kutdik kechqurun telefon qildik gaplasholmadik keyin beshlarda ichki ishlarga bordik borib shunaqa shunaqa kelmadi o'g'lim dedi qaraymiz qidiramiz dedi shu bilan o'sha kuni topilmadi Ertangi kuni yo'lni bo'yiga kanalga tashlab ketgan ekan uni ko'cha supuruvchilar topib 02 ga xabar berishgan shundan keyin men ham bordim morgdan olib keldim hali farzand ko'rmagan yaqinda uylantirgan edim Men bir oylik homilador ekan o'sha bola tug'ildi hozir 5 yoshga 9 oktyabrda tug'ildi respublika bosh prokuraturasi va toshkent viloyati prokuraturasi tomonidan fosh etilmagan qotillik jinoyatlarini fosh etish bo'yicha berilgan topshiriqlar asosida viloyat hududida 2011 yilning 22 iyun kuni fuqaro ilhom Tropovning o'limi bilan bog'liq qo'zg'atilgan jinoiy ishi va 2013 yilning 7 fevral kuni fuqaro sherali boltaboyevni qasddan o'ldirilganligi yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishlari qayta tiklanib tergov harakatlariga kirishildi olib borilgan tergov harakatlari natijasiga ko'ra <laughs> jinoyat ishi fosh etilmaganligi Ayblanuvchi ayblanuvchni tarshjalb qilishi lozim bo'lgan shaxs aniqlanmaganligi sababli jinoyat protsessual kodeksining 364 moddasi 1 qismi 1 bandiga asosan harakatdan to'xtatilgan mazkur jinoyat bo'yicha qayta tergov tiklab uni fosh etish maqsadida tergov harakatini amalga oshirganimizda 2017 yil dekabr oylarida fosh etishga qaratilgan tergov harakatlarini olib bordik ya'ni mazkur jinoyat fosh etish borasida avvalambor jabrlanuvchini telefon apparatlari olib ketilganligi sababli tegishli kompaniyalarga so'rovnoma yuborilib aniqlashtirildi ushbu holatda unga tegishli bo'lgan telefon apparati farg'ona vodiysida ishlab ma'lum bir vaqt ishlaganligi aniqlandi shu o'rinda jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan apparatni ishlatilganligini aniqlangandan keyin kim foydalanganligi aniqlik kiritilib bir nechta fuqarolir guvoh tariqasi so'roq qilindi sababi bu apparat qo'lma qo'l oже sotilib o'tib ketganligi oxirgi ya'ni birinchi telefonni kim ishlatilganligi aniqlandi karimov zuhriddin murodaliyevich ishlatganligi aniqlanib ushbu fuqaro guvoh tariqasi so'roq qilinganda o'zini ko'rsatmasida ushbu telefon apparatini o'zini tanishi saidqulov rasuljonni uyida e, nexia avtomashinasini e, ta'mirlaganligi ya'ni ichki qoplamalari avtomashinani ichki qoplamalari magnitofon kalonkalari yechib olingan paytda e, avtomashinani ichidan chiqqanligi ushbu apparatni rasul unga e, berganligini bildirgan e, aynan shu karimovni ko'rsatmasida ko'rsatmasidan kelib chiqib turib saidqulovni guvoh tariqa so'roq qildik saidqulov ko'rsatmasidan haqiqatda ushbu avtomashinani 2013 yil fevral oylarida ya'ni nexiya bir rusumli davlat raqam belgisi va hujjatlar bo'lmagan qaymoqanli avtomashinani tanishi esonaliyev saidjon g'aniyevich unga sotganligini ushbu avtomashinani ehtiyot qismlarga ajratib sotish maqsadida u sotib olganligini ushbu avtomashinani ehtiyot qismlarga ajratgan holda ta'mirlash ishlariga yoki bo'lmasa ehtiyot qismlar sotib ushbu avtomashina yo'q bo'lib ketganligi aniq ma'lum bo'lishicha bir ming to'qqiz yuz sakson to'rtinchi yilda farg'ona viloyatining o'zbekiston tumanida tug'ilgan saidjon esanaliyev ikki ming o'ninchi yili toshkent shahriga ish axtarib keladi dastlab o'rikzor bozorida yuk tashuvchi bo'lib ishlaydi so'ng yunusobod tumanidagi kafelarning biriga ofitsiant xizmatchi bo'lib ishga joylashadi shu joyda yana bir mahalladoshi nurmat mamadaliyev bilan tanishib qoladi ha qo'ldan berganga qush to'ymas deganlaridek oshxona egasining kunlik berayotgan ish haqqidan qanoatlanmagan farg'onalik yigitlar o'zlari oshxona olib yurg'iza boshlaydi ammo hisob kitobni bozor ucharni bilmagan ikki o'rtoq ko'p o'tmay qarzga kirib ketadi toshkentday katta shaharda ishlamagan ishlamaydi hisobini bilmagan hamyonidan ayrilar jinoyatga aloqador <laughs> bo'lgan esonaliyev saidjon shu davrda rossiya federatsiyasii yeroslavl viloyatiga ishlash maqsadida chiqib ketganligi aniqlanib uni ma'lum bir vaqt davomida o'zbekiston respublikasiga olib kelish ta'minlandi bu tergov harakatlari davomida eson aliyev so'roq qilinganda haqiqatda ushbu holatni tasdiqlab nexia bir rusumli avtomashinani rasul saidqulovga olib borib sotganligini ushbu avtomashinani egasini o'zini jinoiy sherigi tanishi bo'lgan mamadaliyev Nurmatjon rasulovich bilan ushbu jinoyat sodir etganligi avtomashina olib borib farg'ona viloyatida tanishiga sotib yuborganligini tasdiqladi bundan tashqari tergov harakatlari davomida bizni mavjud guvohnoma ko'rsatmalari va tezkor ma'lumotlar asosida ularning boshqa jinoyatga aloqadorligi ham mavjud ma'lumotlar asosida tergov harakatlari olib borilganda esonaliyev saidjon haqiqatda yana ushbu jinoiy sherigim mamadaliyev nurmanjon bilan 2011 yil boshlarida matiz rusumli oq rangli avtomashina egasini ham xuddi 2013 ming holatda sodir etgandek kabi bo'g'ish yo'li bilan qasddan o'ldirib haydovchini jabrlanuvchini kanalga tashlab yuborib matizni olib chiqib ketib farg'ona viloyatida sotganligini ham tasdiqlab o'tdi jinoiy rejaga muvofiq saidjon esanaliyev va nurmat mamadaliyev to'rt kun yarim kechasi chiqib kirakash haydovchilarni izlashadi ammo juda ko'p kirakashlar ular aytgan ovloq tomonga boravermaydi nihoyat ikki ming o'n birinchi yilning yigirma ikkinchi aprel kuni kech soat yigirma uchdan o'ttiz daqiqa o'tganda oq rangli matiz avtomashinasini to'xtatishadi ilhom turobov yaqinda olgan mashinasi bilan kechqurunlari kirakashlik qilib to'rt besh so'm topib oilasiga yordam berib turardi o'zi tengi bo'z yigitlarni ko'zlagan manzili biroz uzoq bo'lsada ilhom turobov yo'lni qibray tumani yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini tomonga boshladi biri haydovchining yoniga biri orqa o'rindiqqa o'tirib haydovchini chalg'itib qorong'u ko'chalar tomon boshlab borardi yo'lda nimadir bahona qilib avtomashinani to'xtatishadi imo ishoralar yordamida saidjon haydovchini bo'yniga sintetik ipni solib orqaga torta boshlaydi nurmat esa haydovchining qarshiligini sindirish uchun qo'llarini mahkam bosib turadi esonaliyevni ko'rsatmalarini hodisa joyida tekshirish bir qancha tergov harakatlari olib borildi uni aybi to'liq isbotini topib unga nisbatan jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi ikkinchi qismi tegishli bandlar va boshqa moddalar bilan ayblovlar e'lon qilindi unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llandi bundan tashqari uni jinoiy sherigi mamadaliyev unga nisbatan ham sirtdan to'qson yettinchi moddani ikkinchi qismi va boshqa moddalar bilan boshqa bandlari jinoyat kodeksinin to'qson yettinchi moddasi ikkinchi qismi tegishli bandlari va boshqa moddalar bilan ayblovlar e'lon qilinib unga nisbatan qidiruv e'lon qilindi va o'z navbatida mamadailiyev nurmatjon rossiya federatsiyasini sochi shahrida ekanligi aniqlanib rossiya federatsiyasi huquqni muhofaza qiluvchi organlari tomonidan ushlandi hozirgi kunda mamadaliyev nurmatjonni o'zbekiston respublikasiga ekstraditsiya qilish choralari ko'rilmoqda qotillikka qo'l urgan Sayjon esanaliyev va nurmat mamadaliyevlar qo'lga kiritilgan matiz va nexia avtomashinalarini farg'ona viloyatiga olib borib qirg'iziston respublikasidan mashina olib keldik deb arzimagan pulga sotib yuboradi shu joyda odam bolasining o'z nafsi yo'lida qanchalik tubanlik botqog'iga ki botishi kishini uzoq o'ylantiradi viloyatning qo'qon yaypan tomonlarida mashina oldi sotdisi va ta'mirlash ustaxonalarida ishlovchi vohid shermirzayev shuhrat tursunov rasul saidqulov shuhrat boymirzayev zuhriddin karimov va nozim xoldorovlarga o'xshagan kimsalar jinoyatchilar tomonidan olib kelingan avtomashinalarni bo'laklarga bo'lib sotib yuborib mulkiy naf ko'rgan moshina bor ekan bo'ldi to'g'risi bilishi topmadi keyin endi baribir nafs bor ekande telefon qiladi nechi pul ekan dedi desam shunaqa bir uch mingmi uch yarim mingmi dedi hujjati yo'qligini bilganmisiz aytganmi hujjat yo'q degan deganmaqsadishu зачас qilish halii a mashinaga bozordazu зачасть qo'yaman degan maqsadda olgan menga shu shunaqa moshina bor mati avtomobil bor hujjati yo'q edi qirg'izistondan o'tgan a hisobida olganman dedi sotib uormanna pul kerak dedi shunda menga qulayligini bildimda keyin sotib odi keyin ikki ming o'n uchinchi yil o'tib rasul yana telefon qildi nexia avtomobili bor narxini so'ragandik rasul aytdiki narxini mana ayt dedi sayt dedi keyin men u bolani sayidligini o'sha yerda bildim ungacha mendan ismini yashirdi u bola telefonini yashirdi o'zini olib qochib o'sha paytgacha o'zini olib qochib turdida siz nozimga klient topib moshina topib berganingiz uchun munga klient topib berganigiz uchun ellik dollardan yuz dollar olganmiz moshinani qayerga olib ketgan moshinani borib uyga tashaganmiz nozimni uyiga nozimi uyigauyg tashlaganmiz keyin meni uyga tashlagan shu undan kim bir haftacha bir hafta o'n kuncha ko'rdim minib yurdi o'sha moshinani qayroqrangda keyin o'shandan keyin yo'qoldim qaytib kedi jamiyatimizda ochko'z muttaham va haromdan hazar qilmaydigan kishilar bor ekan hali beri huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas joylardagi o'z o'zini boshqarish organlari profilaktika inspektorlari loqaydlikka chek qo'yib har bitta fuqarolarning oilaviy ahvolini ijtimoiy kelib chiqishini to'liq o'rganib chiqmas ekan jinoyatlar u yoki bu ko'rinishda sodir bo'laveradi bilmayman qanday o'tkazdim bu kunlarni shuncha yilma qidirdim kim ekan kim qildiekin bu bolani shu ahvolga solgan xudodan umidi bo'lsa bir kunman bir kun xudodan kechasi kunduz so'radim ollohim mehribonim kimligini manga ko'rsatgin shu qotilni man bilayin ko'zim bilan ko'ring ko'zim yumilib ketmasin deb namozlarimni ustida duora qilardim ollohga shukur ko'rdim mana qotilni kimligini bildim bularda ham ona bormi ona kan qanab ko'zini mo'ltillatib bularni o'ldirdi bo'g'ib o'ldirdi ha jinoyat baribir jinoyatdi u har qanday maxfiy ko'rinishda sodir etilmasin bir kun kelib albatta ochiladi jinoyat ko'chasiga kirgan borki huquq idoralarini chalg'itish bahonasida turli xil qing'ir qiyshiq yo'llarni izlab topishadi guvohlarni daliliy ashyolarni yo'q qilish payda bo'lishadi va bunga biroz muddat ham qo'lini qonga botirgan saidjon esanaliyev bilan <imitation> nurmat mamadaliyevlar egalari o'ldirilib sotib yuborilgan avtomashina izlarini yo'qotdik deb ko'ngillari taskin topsada yotish turishida halovat yo'q edi orani sovutish bahonasida har ikkisi ham rossiya davlatiga qochib ketdi lekin ularning sevinchi uzoqqa cho'zilmadiqilgan ishimdan mingdan ming pushaymonman iloji bo'lsa mani kechiringlar man jabrlanganlarni oilasiularni yaqinlaridan ming ming kechirim so'rayman iloj bo'lsa mani kechiringlar <laughs> men bilmasdan oqibatini o'ylamasdan bu ishlarga <laughs> qo'shilib qoldim o'zbekiston respublikasi nomidan hukm esonaliyev saidjon g'aniyvich o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi ikkinchi qismining i p r bandlari bir <laughs> yuz oltmish to'rtinchi moddasi uchinchi qismining a bandi va ikki yuz yigirma yettinchi moddasi ikkinchi sing a bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb -de topilsin esonaliyev saidjon g'aniyevichga o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi ikkinchi qismining i p r bandlari bilan uzoq muddatli yigirma bir yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi jinoyat kodeksi bir yuz oltmish to'rtinchi moddasi uchinchi qismining a bandi bilan o'n besh yil muddatga ozoddan mahrum qilish jazosi jinoyat kodeksi 227. yuz 2. yettinchi a bandi bilan 3 yil muddatg odokdan mahrum qilish jazosi tayinlansin esonaliyev saidjon g'aniyevicha o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ellik to'qqizinchi moddasiga asosan jinoyatlar majmuriy tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish orqali uzilib kesil o'tashlik uchun uzoq muddat 23 uch yil muddatga oodikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin tayinlangan jazo umumiy tartib kaloniyalarda o'tattirilsin jazo muddati 2018. ming o'n sakkizinchi yil uchinchi noyabr kundan boshlab hisoblansin hissadan hissa shulkim qotillikka qo'l urgan Sayyidjon esanaliyev va nurmat mamadaliyevlar mutchish jinoyat izlarini yashirishga yopdi yopdi qilishga harchand urinmasin oradan vaqt o'tsa-da, qorlar yog'ib izlar bosilib ketmadi ha jinoyatga jazo muqarrardir ogoh bo'ling odamlar ogoh bo'ling